Assalomu alaykum azizlar. Qarshingizdagi mashina Sanyongdan sport hisoblanadi. 2024-yilgi model, 2023-da ishlab chiqarilgan. Va bu mashinaning narxi aynan mana shu komplektatsiyada 26 ming dollarni tashkil qiladi Koreyada. O'zbekistonda menimcha bu mashina yo'q, bo'lsa ham narxi juda ham farq qilishi mumkin. Kelinglar, 26 ming dollarga nimalar berar ekan qarislar, ko'rib chiqamiz. Azizlar, birinchi navbatda aytib o'tay, bu mashina haqiqatan ham pikap. Buni 5 kişilik o'rindig'i bor hamda orqasida qo'shimcha 400 kg uchun joy bor. O'shaning uchun bu mashina haqiqiy off-road maza qilib tog'li hududlarga ov qilish uchun chiqadigan bo'lsangiz, qanaqadir ekstrem haydashlarga juda ham zo'r hisoblanadi. Mashinani oldida, ya'ni ko'rib turganingizda juda ham kattagina mana shunaqa bahaybat bamper turibdi. Bu xuddi o'zini akasiga, mana yonida turibdi, Khan degan akasi bor. Khan bu sport bu ukasi, ya'ni o'shanga taqlid qiladi. Bu unga qaraganda oldi qismi kichikroq. Ko'rsanglar adashib olmanglar. Mana unaqa ajoyib faralar, bular 4 ta lupa bo'lib yonadi. Tepasida esa power chiroqlar, bu yoqda esa tepasida esa buriladigan chiroqlar, pastda esa tumanqalarni ko'rasizlar. Mashinada ko'p joylarda plastmassa ishlatilgan, jumladan mana shu bamperni hammasi plastmassa, lekin juda ham yaxshi, ya'ni plastmassadan qilingan. Yo'qda nomer qo'yadigan joylar, bu yo'qni esa Sanyongning emblemasi. Endi shu Sanyong nomi ham KGM degan, ya'ni Korean Group Mobility deganga, ya'ni almashibdi. Aynan buni ham, ya'ni nomlari endi boshqacha bo'lib chiqyapti. Aytib o'taman, motor qismiga kelganda, xo'p, bizga opsional har xil diskalar taqdim etilishi mumkin. Bu 26 ming dollarlik versiya bo'lganligi uchun 255 ga 60 18-inch razmerdagi mana shunaqa, ya'ni diskalar bilan kelar ekan. Xo'p, mashinaning rangi ko'rayotganingizdek, ilgari bir iPhone rangi bo'lardi. Nos rang ham shunga tortib ketyapti. Xo'p, kimgadir shunaqa, kimgadir boshqacha. Mashinada mana unaqa, ya'ni bez ključevoy dostup va boshqa narsalar bor. Pastdan ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shunaqa ajoyib, ya'ni paroglarni ko'rishingiz mumkin. Ular haqiqatan ham zashta qiladi, ham chiqayotganingizda bunday, ya'ni o'zini nimasiga ega, vazifasiga ega yordam beradi. Xo'p, bu yoqda mana shunaqa logotiplarni ko'rasizlar. Bitta nima yozilgani, kimdan-kim o'qib olsa, yozib olsin kommentariyada. Xo'p, orqasida nimalar bor? Orqasida eng oddiysida mana shunaqa, ya'ni joy turibdi, bo'mbo'sh. Pulilarga qo'shimcha sifatda mana unaqa opsiya sifatida olsanglar bo'ladi. 400 kg maksimum yuklasa bo'ladi. Faralari mana juda ham ajoyib, chiroyli, lampadan qilingan. Xo'p, mana bu yoqda orqasidan sizlarga ko'rsatadigan bo'lsam, sport degan bir marta yozilgan KGM ni ko'rasizlar. Bu yoqda maksimal yuklash podyomimiz 400 kg deb aynan shu yoqni aytib o'tyapti. Hozir ochib ko'rsataman. Agar buni 4 ta prividini bo'ladigan bo'lsanglar, 4x4 unga yana bir 2000 dollar qo'shasizlar beradi. Matti yozilgan bo'ladi. Bu yoqda esa kamerani ko'rasizlar. Pastda esa mana shunaqa ajoyib, mana kattagina balandgina mana unaqa taglardan ko'rinishi. Kelar, men buni sizlarga ochib ko'rsatsam, juda ham oson ochiladi, juda ham yengil ochiladi, qaranglar. Endi bu BM Marol meni ko'taradi, bundan qo'rqmasanglar ham bo'ladi. Men 68 kg bo'lsam, 180 kg ni ham ko'tarsa kerak, muammosi yo'q. Qo'shimcha poliga, ikki xil polik keladi. Kim mashinada mana bu joylarda ishlatiladigan mana materiallar juda ham yaxshi, unaqa birdaniga sinib abdala bo'ladigan, quyosh yeb ketadigan emas. Onaqa qo'shimcha temirlari bor, narsalarni mana bog'lash uchun. Arqondan ham yaxshi foydalansa bo'lar ekan. Endi qaranglar, mana uni bunday qilib ko'tarayotganimda, mana oson ko'tariladi. Juda ham yengil. Bitta bilan yopiladi. Gelik bu yog'i. Xo'p, mana orqasidan mana shunaqa ko'rinadi azizlar. Mashina ajoyib, tashqari somondan hamma yo'qini ko'rsatdim sizlarga. Mana ana endi sizlarga ichkariga kirib, ya'ni ko'rsataman. Birinchi kelinglar, mana orqa o'rindig'i o'tirib ko'ramiz. Orqa o'rindig'i. Hamma yo'q napa ko'zi, boshqa narsani umid qilmanglar mashinadan. Arzon versiyasi, sidenlar hammasi isiydi. Xo'p, isiganda ham mana bunday qilib chiqib ko'ramiz. Yumshoqligini qaranglar. Ro'xa joy qatti ekan, qaranglar. Maza. Klimat kontrollari alohida emas, hammasi oldindan regulirovka qilinadi hamda mana buni ko'rayotgan bo'lsanglar, ajoyib salon. Bu mashina bemalol 5 kishini yugurtiradi, bemalol olib yuguradi. Plus 400 kg yukdan. Bunaqa joylari bor. Akkumulyatorni olib qo'yganiga buni ko'rishning iloji yo'q ekan. Xo'p, uzib qo'ygansam, yoki bir so'rab ko'ramiz. Xo'p, keyingi narsa oldiga o'tamiz. Ishlari zo'r. Mana endi
oldu kısmı. Oldu kısmı da xuddi shu mashinalar takrorlaydi. Mana oynalarını, ikki o'n oynalarını bekitish, rekurovka qilish, qurishlash bo'yicha hamda elektrochiskiy amayog'ini oynalarni tushirib chiqarish. Mana endi hozir o'tiraman. O'tirgandan keyin xo'p, pasatka zo'r. Eshigini yopib ko'rsatsam sizlarga. Mana bu mashinaning kattaligini bilmaysizlar. Bu pishim mana unaqa joylarini bemalol qo'yar ekan odam. Hech qanaqa bir katta mashinaga o'xshamayapti. Sal balandroq bilsa bo'ladi. Ajoyib mashina ekan. Xo'p, keyin mana unaqa ajoyib kalati bor ekan. Kalatini bir bosib ko'ramiz. Ochiq bo'lsa ochiq, yo'q bo'lsa yo'q. Va akkumulyator uzilgan dedim, o'shanga ko'ringiz. Bu yerda esa suyuq ekranli qo'shimcha ma'lumotlar chiqib turadi. Spidometr, taxometr, bak, qancha ichishi, balobatlar, bu yerda esa navigator, multimedia va boshqa narsalar. Mana pastda esa ko'rayotganingizdek, hammasi klimat kontrol bilan bog'liq hamda bu yerda avarinkalarni ko'rasizlar. Pastda mana bu yerda Type C zaryadchiklarni ko'rasizlar. Mana bu yerda esa agar qimmatroq bo'lganda bitta joystick bo'ladi. Bunda esa shu joystick yo'q. Mana ruchniklar ham haliginaqa haqiqiy ruchnik. O'shaning uchun bu mashina 26 ming dollar. Bu yerda esa sizlarni sovishi hamda isishi bor. Mashinaga mana unaqa, ya'ni kitobchalari, bardachoqlari mana juda ham zo'r hamda mana u joyni juda ham uyg'unlikda qilishibdi, nima deydi? Qilishgan, juda ham ajoyib yarashgan, deflektorlar yashiringan. 3ta spetsialli rul. Bu rullarda nimalar bor? Avtomatik cruise control, balobatlar, palasalarni o'qishi va o'kazo. High-pass sistema bor. Keyin nima deydi? Mana unaqa airbaglarni o'chirib yoqib qo'yish bor ekan. SOS haligisi ham bor. Kelinglar, mashinani haligisiga anolarni yaxshat qilgan ekan. Siz o'chilar bitta barmoq bilan. Hozir men mashinaning motorini ochib sizlarga ko'rsataman, nimalari bor ekan. Bu mashinani eng zo'r tomoni garantiyasi zo'raysizlar. Xo'p, mashina juda ham baland, ko'rsatdim bu sizlarga. Mana endi mashinani hozir ochib sizlarga ko'rsatsam. Mana shunaqa ajoyib motor. Ko'rasizlar, motor plastmassasi xuddi shunaqa. Endi mana unaqa motor joylashtirilgan. Bunaqasiga chunki to'riligini olsanglar, privet oldiga ham ya'ni qo'yiladi. Akkumulyator o'zib qo'yilgan. Bu aytganimdek, hamma narsa bor. Mashina 2.2 litrli, ya'ni dizel motor bilan keladi. Albatta ularda turbina bor, mana bu yoqda yozib qo'yibdi. Xo'p, 4ta silindrli. O't kuchini nechtaligini hali qilaman, yozib qo'yaman. Menimcha bu 2017 yildagi nima qilingan motor bo'lsa kerak. Rivojlantirilgan 10 yilga 160 ming kilometrga garantiya olsa bo'lar ekan, 6 bosqichli avtomat o'rnatilgan ekan mashinaga. Mashina juda ham zo'r ezlar, o'zini puliga menimcha arziydi. Qanaqadir Xitoyni olgandan mana shu mashinalarni olib mazza qilib haydab yursa bo'ladi. To'choqqa gap yo'q, kimda kimga ma'qul bo'lsa fikrini kommentariyada yozsin. Qolganlarni kelib alohida videoga olib sizlarga ko'rsataman. Hozir esa kichkina obzorimiz shulardan iborat edi. Hammalarga sog'lik, salomatlik tilayman. Ro'za Ramazon kunlarida yaxshi niyat qilinglar. Xudo xolasa, shu mashinalarni olish sizlarga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.